Assalomu alaykum eski bozor obunachilariga, aka-ukalar. Shu zo'r mollar gigantidan olib kelib berdi akalar. Bolasini ovozga dadam mashalloh deb kommentariy yozib ketamiz akalar. Bolasini ovoz. Nima deyapti akalar? Molimiz rossiyskiydi, germanskiy shoxlidan akalar. Mana akalar, 7 ta 8 taga sinab olaverasizlar akalar. Bakni qaranglar, molni qarosi qolib ketgan ekan akalar. Shuni yozib yangi parter sigir kelyapti akalar. Chiqar faqat qarovsiz qolib ketgan akalar. Qaranglar, oyoqlari ham ariq. Kimga shunaqa mollar kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Bittadan like bosib, поддержка ni turinglar. Qayerda gigant molimiz turibdi. Ikkita gigant. Mashalloh deb kommentariy yozib ketinglar. Dada ota-onasiga rahmat deb ketinglar akalar. Qaranglar. Molimiz bo'yi uzun, bolasi o'nadan. Tur. Turjon. Turgisi kelmay charchab qolibdi. Aka ukalar, mana yerda qisirimiz bor. Qaranglar akalar, bakni qaranglar, bakni. Yellar uzun uzun. Mana molimiz ham qarovsiz qolib ketgan ekan, buni ham bolasini ovozga. Akalar, qarovsiz qolib ketgan mollarimiz akalar. Ahamiyat bermaymiz akalar. Laykni bosib gigant mollarni laykni bosib ketinglar. Qirg'iz shevetga akalar bolasi o'zimiz jaydan ovoz ekan. Angus. Nima deyapti akalar mollarimiz? Bittadan layk bosib obuna bo'lib ketamiz. Bakiga ham e'tibor beringlar akalar. Narxiga akalar telefon qilaverasizlar, kelishiladi. Aka ukalar, molimiz nima deyapti? Bakiga e'tibor beraylik, bakiga. Shu joyga bittadan layk bosib obuna bo'lib ketamiz. Molimiz gigant. Akalar, shu joyga shoxi jajjadan chiqargan ekan. Kuydirilmay turmagan. Shoxi bor ekan akalar, to'qol bas. To'qolga sifat ekan akalar. Bolasi ham o'zi pachka ekan. Akalar, voy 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 voy, qaranglar nima deyapti molimiz. Layk bosib ketinglar akalar. Layk bosmasa uyat bo'lsa kerak endi. Qaranglar. Mollarimizni qarovsiz qolib ketgan akalar, mana bolasi xonasi. To'qol mana, ey shoxli ekan bu. Oq tumshuq, shevet, ana kichkina deganlarga yangi partiya sigaret kelgan. Akalar, bitta rossiyskiy, germanskiy to'qolni bitta shoxi bor ekan akalar. Bitta mashalloh deb kommentariy fikr. Aka ukalar, nima deyapti molimiz? Bolasi ovoz. Gigant qaranglar akalar, bitta shoxi bor ekan. Molimiz baki nima deyapti akalar? 20 30 ta 20 taga olaverasizlar akalar. Aka ukalar, nima deyapti molimiz? Bolasini ovoz. Aka ukalar, molimizga 60 million ozgina xayrini o'tib beramiz. Dastlabkasi vodiydan masalan ketdi. O'zbekiston bo'ylab kelishaveradi akalar. Bolasi nima deyapti akalar, bolasi? Mayda akalar, so'qimga olasizlarmi? Yemlayman deysizlarmi akalar? Nima deyapti molimiz? Semiz xonadim olaman deganlarga akalar ko'ra laykni bosib поддержка ni turinglar. Mollarimiz nima deyapti akalar? Layk bosib o'tib ketinglar akalar. Bakini ham ko'ringlar akalar. Apparatga ham turaveradi, qo'lga ham turaveradi aka ukalar. Aka ukalar, yana bitta shevetni qirg'iz shevetidan. Xonajon birinchi tug'ishga akalar. Xonadagi birinchisi. Nima deyapti molimiz akalar? Bo'yi o'zlaring taxminan qilib qo'yaverasizlar mayda. Ko'p sigirlar akalar, yangi partiya sigir keldi. Mana sog'ishni boshladilar ekan. Aka ukalar, qolgan ma'lumotlardan bilan keltirasizlar. Hammaga rahmat. Bizni qo'llab-quvvatlaganlarga ham rahmat deb fikr yozib qo'yasizlar akalar. Hammaga rahmat. Aka.